Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan birgalikda bugun Mini Grafik kanali. Biz sizlar bilan birgalikda Car Parking 1 o'ynaymiz, do'stlar. Bu, to'g'risini aytsam, bu uncha zo'r emas, lekin men uchun bular eng oddiysi, lekin men uchun zo'r. Keyingi videolarda boshqa anavlar chiqaraman. Nima edi? Masalan, Car Parking 2 masalan, do'stlar. Obuna bo'lishni unutmanglar. Do'stlar, mana biz shuncha xil mashina topolamiz, do'stlar, buni bolani qaranglar. Buni qaranglar, чистый Gentra. Чистый. Bu esa чистый Nexia'ga o'xshaydi. Do'stlar, buni kommentariyada yozib qoldiringlar. Bu nima mashina? Do'stlar, bu mashinani minib ko'rmaganmiz. Do'stlar, endi politsiyadan qochib o'ynaymiz. Go. Obuna bo'lishni unutmanglar, like bosib. Biz hali yaqinda hech qancha bo'lganimiz yo'q. Kommentariyaga yozib qolinglar agar yutsam shu o'yinda. Okey. Do'stlar, do'stlar, kelyapti, kelyapti, kelyapti. Quvvat kelyapti. Do'stlar, kelyapti, kelyapti. A, kutmanglar, do'stlar. Kelyapti, do'stlar. Kelish kerak bu yerdan, kelyapti, do'stlar. Qochay, tirik qalay. Ko'timdan uryapti birdan. Qochi qol. O'zim yetmay turuvdi, mana ko'timdan uryapti. Ko'rolmay qoldim uni ko'tiga. Do'stlar, ana uni qolib ketdi. Do'stlar, uchiramiz, короче, mashinani. Do'stlar, bu o'yinda, короче, bor-ku. Hech qanday qoida yo'q politsiyachilikdan. Politsiyachilikda o'ynasa, lekin ha, buzilyapti ana politsiyachilikani ketdigani. Ha, yo'qoling, Nexia 3. Ha, ketar. Nexia 3 surib ketsa bo'lardi. Ana Nexia 1. Do'stlar, ana odamgina o'zlaring bilgan Nexia 1. Yana Nexia 1. Do'stlar. Voy, ketinglar ya seni. Men sizlar bilgan 07 o'sha legenda. O'tindan chiqmay yo'qoli. Shunday urib to'g'ri yo'qol. Do'stlar, bundan qancha qochsak ham bunga foyda yo'qol. Qochib qoling, yana Nexia 3. Do'stlar, men qo'shaman, lekin sizlar uchun harakat qilaman, do'stlar. Ham video yomon chiqmaydi degan umiddaman. Chunki men qancha qo'limdan kelgancha harakat qilyapman, do'stlar. Bitta politsiya bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, o'yna bitta edi. Quvasa o'zida. O, do'stlar, 3 kishi bo'ldi bular. Do'stlar, sizlar uchun harakat qilaman, chunki menga video chiqarishim kerak. Men yutqazmayman hech qachon. Do'stlar, aziz do'stlar. Do'stlar, mana. Lekin qolgan mexanika bu mashina. Buni uchirishimiz kerak, do'stlar, buni uchirishimiz kerak. Ha, uchir. Ha, qo'qindi. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi, juda ham tez yuradi bu mashina. Qaracha tez mashina. Lada, o'zdan sezgan Lada o'sha. Inson oldindan Nexia 3 Do'stlar, mana bu o'zi haydayapti mashinani. Do'stlar, 99 yana ursak tamom motorimiz. O'zi tugaymiz. O'zlarni kutib qoldim do'stlar. Короче, 200 kerak, hech qaysi mashina bo'lmaydi. Do'stlar, короче, dachik qo'yamiz. Ana. Endi yuramiz, do'stlar. Mana dachik qo'yamiz. Qoch. Do'stlar, qachon qo'shib qo'ymaydi do'stlar baribir. Do'stlar, men haqida Minecraft chiqarmayman. Minecraftga qiziqishim o'rtacha bo'lgani uchun sizlar uchun boshqa o'yinlarni ham ko'rsatyapman. O'tgan marta sizlarga aytdim, GTA 5 chiqaraman deb. GTA 2 chiqaraman deb, GTA 2 ham chiqardim, lekin U ishlamay qoldi, qotib. Shuning uchun chiqarolmay qoldim. Do'stlar, meni birinchi o'zimning mashinam mana, do'stlar, qaranglar. Shu mashinani ham haydaymiz. Okey. Do'stlar, okey. Do'stlar, bu mashinam ham yomon emas. Короче, o'rtacha mashinada. Haydaymiz, do'stlar. O'zi endi shu yerda meni mashinam bor. Do'stlar, qaranglar, orqaga tortsa ketadi. Do'stlar, hozir qaranglar, buni ham datchiga bor buni ham. Mana do'stlar, mana buning datchiga bunaqa yonadi. Keyin esa bunaqa yonadi. Ko'rasizlar, do'stlar. Do'stlar, hozir bir minutning kompyuterga o'tkazib olay. Do'stlar, mana kompyuterga o'tib oldim. Hozir men telefonda o'ynayotganim, hozir kompyuterga o'tib oldimda birdan. Chunki men bu o'yinni o'zim Poco Launcherga o'xshatib o'ynashni yaxshi ko'raman. Do'stlar, bilasizlar, Poco Launcher ham xuddi Java, man xuddi Javaday, kompyuterda o'ynaladigan Javaday. Men shunaqa qila olaman, chunki men kompyuterda o'ynashga sababchiman o'zimni. Chunki o'xshash mumkin, do'stlar, qaranglar. Men hozir kompyuterda o'ynayotgandek his qilyapman o'zimni. Men чисто kompyuterda o'ynayotgandayman. Hali jonimga tegma, avtobus sassiq. Do'stlar, endi uzr. Yomon bo'ldi do'stlar. Do'stlar, endi dach yoqib qo'yamiz. Uzr, endi dach yoqamiz. Go. Do'stlar, men xafa bo'lsa o'zimni yoqtirgan mashinamda birinchi minganim. Birinchi haydagan mashinam do'stlar endi. Birinchi haydagan mashinam. Do'stlar, bilasizlar, men birinchi haydab